Bandlik ish o'rinlarini tashkil etish bo'yicha davlat buyurtmasini bajarilishi bo'yicha ham qo'shib yozishlar aniqlangan. O'tgan yilgi hisobotlarda yaratildi ish o'rinlari deb berilgan 800 ta ish o'rni amalda yaratilmagan. Bundan tashqari davlat buyurtmasiga muvofiq rejalashtirilgan 5,5 mingga yaqin ish o'rni yaratilishi ta'minlanmagan. Bandlik mehnat munosabatlari vazirligi va viloyat mutasaddilaridan mazkur holat bo'yicha tushuntirish berishlarini so'raymiz. Marhamat. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari qatnashyaptilar shikli. Erkin Madorbekovich Muhiddinov, marhamat. Assalomu alaykum, Tanzil Kamolovna, Senat a'zolari, yig'ilish ishtirokchilari, muhtaram prezidentimizning 19-25 marta hisobot kerak emas, chunki hamma charchab qoldi. Qisqa ulonda qilib mana shu muammolar bo'yicha javobingizni bersangiz yaxshi bo'lardi. Tanzil Kamolovna, o'zi aytmoqchi edim, 19-yilda, 20-yilda yaratilgan ish o'rinlari bo'yicha batafsil raqamlar ko'rsatilgan hisobotim bor. Viloyat bo'yicha bu ishda Toshkent viloyatida bu borada ko'p ishlar qilingan, umuman prognozlar bajarilgan, lekin Bahodir To'xtamich aytganlaridek, yutuqlar hammasi o'zimizniki. Shunga ruxsat bersangiz, aytganingizdek, shu hisob palatasi tekshirishda aniqlangan kamchiliklarning tizimli fundamental sabablari va ularni yechish bo'yicha qilinayotgan ishlar haqida gapirib o'tsam. Birinchidan, yangi ish o'rinlar yaratish yaratishni hisobga olish bo'yicha shaffof haqqoniy tizim mavjud emasligi, mana shuning oqibatida Bahodir To'xtamich aytayotganlaridek 797 ta ish o'rinlari ko'p hisoblangan, o'z tilida aytganda qo'shib hisoblangan. Mana shu viloyatda ishsizlik darajasi qancha foiz tashkil qiladi? 13.3 iqtisodiy faol aholi nisbatan bu yil ko'rsatkich. Juda yuqori, to'g'rimi? Yuqori. Yuqori, bu xalqaro mehnat tashkilotining standartlariga qaraganda bu yuqori hisoblanadi. Shu bo'yicha demak, alohida bandlik masalasi bo'yicha Toshkent viloyatiga alohida bir e'tibor nima qilamiz? Ayniqsa ayollar, yoshlar, mana bu yil bitiruvchilar, ular mana 4 ta sektor rahbarlari bilan tumanlar eshityapti hozir. 4 ta sektor rahbarlari hammasini va familiya ishlash kerak edi ular bilan bandligini ta'minlash. U sizlarsiz uni bu ishni qila olmaydi ular. Baribir. Aholi bandligini ta'minlash masalasi hamma uchun ustuvor, bilasizlar, jiddiy choralar ko'rishimiz kerak. Bu yerda salbiy holatlar bo'lmasligi kerak, qo'shib yozish kerak emas. Yaratilmadi. Hozir oldingidek 1 million har yili ish o'rni yaratilyapti degan hisobotlar hech kim so'rayotgani yo'q. Hech kim hech kimni koyayotgani ham yo'q, chora ham ko'rilayotgani yo'q. Borini qilinglar, bori bo'lmasa yo'g'ini ham indamasdan yana keyingi rejaga qo'shib ishlayveraylik. Nima qilamiz eski kasallikni? Hali qo'shib yozishdi ana qilib. Kerak emas bu narsa. Shuning uchun men o'ylaymanki, bitta vazirligimiz, boshqa mutasaddi tashkilotlar ham jiddiy choralar ko'rish kerak mana shu narsa bo'lmasligi uchun. Va biz Senatda bandlik mehnat munosabatlari vazirligining axborotini muntazam eshitib borish amaliyotini yo'lga qo'yganmiz. Shuning uchun biz tegishli baholarni berishimizga ham to'g'ri keladi agar mana shunday davom etaversa.